Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlarga bir nechta foydali tavsiyalarni beramiz. Haftada bir kun choy ichmay, meva, sabzavot iste'mol qilish sog'liqni yaxshilaydi. Inson uchun eng foydalisi paxta, ipak va jun matolaridir. Kabob, qazi, norinni o'ldirilgan piyoz bilan iste'mol qiling. Uxlash oldidan yong'oq iste'mol qilish sog'liqqa zarar. Gazeta, kitob, qog'ozlarga ovqat non o'rash zarar. Unda qo'rg'oshin moddasi bor. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.